Assalomu alaykum do'stlar. Bu yerda gazoblok, penablok uskunalarni ko'plab miqdorda yasaladi. Umuman barcha turlaridan xudo xolasa bor zahirlar bilan endi sizlarga tanishtiradigan bo'lsam, mana g'isht tashiydigan arava deysizmi, mana avtomat reska deysizmi, ko'rasizlar 100 dan oshiq qoliplarimiz, poddomlari hamma yo'q bilan bor. Bu yerda endi bir boshdan tanishtiradigan bo'lsam, birinchi penablok uskunamiz. Penablok uskunasini ko'plab tanishtirganmiz, yana bir qator tanishtirib boramiz. Обычный komplekt deyiladi. Обычный komplektda mana 3 ta qolipi 60, 20, 30 razmerda chiqadi. Lazerniyda kesilgan Magnitogorskiy list silliq variantda bo'ladi. Rastvor tayyorlashdan rastvor bochka, pena generator, asosiy pena qilib beradigan narsa. Ochasiz pena chiqadi. Salkam 100 ta pena bo'lib ketadi. Bitta zapravkamiz. Pena generatorga havo damlab berishi 50 talik mana ishonchli kompressor. Yangi holatda, korobka holatda bo'ladi. Ichida shlanka, pulsatorlari bo'ladi. Rastvor aralashtirish uchun mana mikser. Bonusiga latog listi, kolonna listi. Buni narxi $700 joyida, $750 vodiy bo'lib, $800 O'zbekiston bo'ylab. Bu bugungi kundagi narximiz. Bu beledagi qatorli profilli komplektimiz. Bunda nargindan farqi, unda bitta bo'ladigan bo'lsa, bunda ikki qator, sal usulli varianti. Bunda ham rastvor bochka, pena generator, latok, tumba, kompressor, mikser, pulsator, shlanka hamma yo'g'i bilan bir satil penalari bilan bo'ladi. Bu komplektning narxi $730 joyida, $780 vodiy bo'lib, $830 O'zbekiston bo'lib. Farqi shu beli sal usulli bo'lgani hisobiga. Endi bu usullilari ham usullisi desa bo'ladi. Euro komplekt. Buni tagida ham 7 qator ko'rasizlar, belida 7 qator profil, tagida ham 7 qator profili bor. Bunda ham oshiq-moshiqlar qo'yilgan. Oshiq-moshiq ochilganda tagi qochgani hisobiga burchaklari ham tekis chiqadi. Shuning uchun ham bu Euro komplekt hisoblanadi. Bunda ham shu qoliplari farq qiladi xolos. Umuman komplektlar qolgan narsa, latok, tumba, mana pena generator, kompressor, mikser hamma narsasi bir xil bo'ladi. Buni narxi $800 joyida, $850 vodiy bo'lib, $900 O'zbekiston bo'lib. Endi xuddi shu Euro qolipni listi manaqa Lego figurali qilingan varianti. Bu o'sha stanoyda bukib, listlar ham ozgina ko'proq ketgani hisobiga, bu ham o'zi 60, 20, 30 razmerda chiqadi. Buni narxi $850 joyida, $900 vodiy bo'lib, $1950 O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Buni latok tumbalari Legoli bo'ladi. Qolgan narsalar hamma yo'g'i bir xil. Bularda yaxshiligi mana listini olib qo'yib, tekis list olib, tekis bunaqa turbalini solib, turbali qilsa bo'ladi. Endi mana turbali varianti, turbasidan chiqmaganmi? Mana turbasi bu yerda turibdi. Ochiq holatda atayni ko'rsatib qo'yganman. Figurali bo'ladi. Tashqari taraf bunaqa bo'rtigan, bu ichkari tarafi mana ichkariga kirgan bo'ladi. Bu turbali variantdagi komplektimiz Euro variantda hisoblanadi. Tekis list olsangiz tekis, mana Lego list olsangiz Lego variantda ham chiqarsa bo'ladi. Buni narxi $900 joyida. $950 vodiy bo'lib, $1000 O'zbekiston bo'ylab. Buni latok oddiy bo'ladi, tumbasi teshiklik bo'ladi o'sha. Umuman latok tumbalar teshik holatda chiqadigan qilib beriladi. Qolgan komplektda hamma narsasi bir xil. Endi $300 ga ham uskunalarimiz bor. Kompressor, mikser, mana bu pena generator, rastvor bochka bilan pena blok mas, shu pena blok rastvordan tomsoq qilsa bo'ladigan biznes bu. Bu ham yetarlicha bor. Buni daromad kerak bo'lsa, gazoblokdan ham yaxshi asli. Bir kishi ishlayman deganlar uchun manaqa o'ntaradigan bochkalar bemalol olib borib, yurg'izib, tormozini bosasiz, ustiga chiqib quyib, bir kishi ishlasa bo'ladigan o'ntaradigan bochkalar. G'ishni 12 ta kerak bo'lsa, g'ishni uchirtirib olib borishingiz bo'ladigan manaqa aravachalar. Xonalari bo'lish uchun pergorodga обычныйsi deysizmi, yarim pergorodga 10 talik, 12 talik, umuman hamma turdan pergorodga qilib beriladi. 15 lik deysizmi, umuman zakazga qarab, xudo xolasa hammasidan bor. Bu yerga endi har xil rang-baranglardan zakaz qilishgan, shuning uchun rang-barang holatda qilib qo'yganmiz. Ko'ryapsizlar, mishalkalari ham, motorlari har xil turibdi. Bu degani katta, kichik zakazga qarab qilib berilaveradi. Mana mishalkalar ham o'zi ham katta, kichik, ham gazoblok, ham penablok qilsa bo'ladigan variantlari. Bu yerda ko'ryapsizlar, gazoblok $1,500 Bu 12 ta gazoblok bitta qolipda. Endi buni 24 talik qilsa bo'ladi, 6 talik qilsa bo'ladi. Eng yaxshi variant 12 talik. Pateri ham kamroq bo'ladi. Bu qolipdan 2 dona bo'ladi. Ham
Mana kessa bo'ladigan variantdagisi bu. Bu yerda turadigan varianti 1,5 ming dollar. Manaqa mishalkasi, xohlasangiz 220, xohlasangiz 380. Bunda mishalka yuradi, qolipda bir joyda turadi. Suv yo'ngisi, o'zini suv motorlari, suv datchigi, ba'zi mana ikkita tenta, mashlanka hamma yo'q bilan bo'ladi. Buni 1,5 ming dollardan vodiy bo'lib, shu narxdan qo'yib beramiz. Agar vodiydan uzoqroq bo'lsa, kelishilgan holatda. Endi ham gazoblok, ham penablok quysa bo'ladigan variantlarimiz. Unda manaqa milliy mishalkasi. Bu mishalkamiz 6 ta gazoblokka tayyorlanadi. 3 ta birpasda tayyorlab qo'yadi. Qolipga qo'yasiz, tayyor kesilgan holatda chiqadi. Gazoblokning eng katta muammo kesish. Shu kesish yechimi bu. 3 ta qolipimiz. Agar manaqa suv yo'ngqisimiz tepada 55 litrlik suv datchik, hamma kempent, hamma narsa suv motorlari bilan bo'ladi. Shu qoliplarga to'ldirishga yetadi. Manaqa pena generatorimiz. Bu pena blok qo'yganda pena qilib berish uchun, rastor tayyorlash uchun rastor bochkasi, mikseri, kompressori. Shunda siz pena blok, gazoblok va tomsuvoq apparati bo'ladi. 3 tasi birda. Buni narxi ham 1,5 ming dollar. Mana katta variantdagi mishalkalar deysimiz, zakazga qarab qilib berilaveradi. Keyin gazoblok отходini qayta ishlaydigan manaqa ko'rasiz, o'ta qattiq variantda g'isht chiqaradigan manaqa pirsni stanoklarimiz bor. Qo'yasiz, bemalol отходini qayta ishlab qilsa bo'ladigan varianti. Bular ham zakazga qarab qilib beramiz. Mana shunaqa penablok, gazoblok quysa bo'ladigan. Katta manaqa gazoblok quyadiganlar latok tumbalarni qanot chiqarsam deydi. Shular ham yechimlari xudo xolasa bor. Baquvvat gazobloklar chiqarsanglar bo'ladi. Kimga shunaqa gazoblok, penablok uskunlar kerak bo'lsa, ekranda raqamga chiqsa, hamma turini qilib beramiz. Avtomat liniya deysizmi, pol avtomat deysizmi, ponni avtomat, yerli komplekt, umuman hamma turdan, penablokga hamma turdan bor. Ekranimizga raqamlarga aloqaga chiqsanglar, savollar bo'lsa bemalol bersangiz bo'ladi, zakaz qilaman desangiz raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar.